Mana aziz vatandoshlar, Toshkentda Rossiya ketadigan reyslarimiz mana bugun juda ko'p. Birinchisi, ikkinchisi, bu orqali yana 3ta turibdi. Hammasi bular ketadiganlar. Hozir odamlar asta-sekin kelishyapti. Endi bron qilib ketaverasiz. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana Rossiya ketadigan reyslarimiz mana bugun juda ko'p. Birinchisi, ikkinchisi, bu orqali yana 3ta turibdi. Hammasi bular ketadiganlar. Hozir odamlar asta-sekin kelishyapti. Endi bron qilib ketaverasiz. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana. Mana reyslarimiz chiqib ketyapti. Mana shular hammasi bugun chiqib ketadi, xudo xohlasa. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Hammasi ochilib ketyapti. Odamlarimiz bugun juda ko'p. Ichkan narsalarni ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum hammaga. Biz kim ikkinchi, uchinchi marta ketishi? Bormi oldin ketganlar? Ketganmisizlar oldin? Qanday sharoitlari yaxshimi unda? Ha? Ha. Kimlar bor? Erkak kishilardan borgan, ikkinchi, uchinchi marta borganlar bormi? Avtobusga birinchi marta ketishsizmi sizlar? Nechinchi marta? Xo'p, qanday sharoitlar? Yaxshimi? Hech qanaqa muammo yo'qmi? Chotki. Sharoitlar yo'q, jalba yo'q. Hamyon bormi? Qimmat emasmi? Normal, ha? Ha, rahmat. Mana aziz vatandoshlar, hozir Rossiya ketadigan avtobusimiz kirib keldi, oxirgisi. Bundan tashqari 4ta avtobusimiz bor. Mana bular ham ketadi. Mana sizlar hammasi avtobuslar hammasi ketadi. Kimlar kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana. Mana Toshkentdan Rossiyaga ketadigan reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Kimdan kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilaveramiz. Mana shu avtobusimiz hozir ketyapti. Mana. Ketuvchilar ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Chetki avtobusda hech qanaqa muammo yo'q. Telefon qilaveramiz o'rtoq. Krasnodarga, Sankt-Peterburg, Novosibirsk. Barcha katta shaharlarga ketadigan reyslarimiz mana bu avtobuslari. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz o'rtoqlar. Toshkentdan Krasnodarga, Toshkentdan Novosibirskga bo'lib ketadigan reyslarimiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Reyslarimiz mana bugun 5 avtobusimiz chiqibdi, har xil направление bo'yicha. Mana avtobuslarimiz kam emas. Chiqib ketyapti. Vatandoshlar, Toshkentdan Krasnodarga ketadigan reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Davlat reyslari hech qanaqa aldov yo'q. O'zbek nomerida mana nomerini ham ko'rsatamiz. Kimda kim ko'rmoqchi bo'lsa 215 nomeri. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Ismim Jobirmani. Tak, yetib borish vaqti Krasnodargacha 3 kun, kecha kunduzlar narxlar 960 ming so'm. Ko'pchilik bo'lsa tushirib beramiz aka. Toshkentdan Ufaga ketadigan reyslarimiz mana navbatdagi yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Bu Ufaga ketyapti o'rtoqlar. Anonisi Moskvaga ketadi. Mana bunisi targ'alib ko'ryapti, hozir odamlar kelishni boshlaydi. Bunisi mana Moskvaga ketadi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz o'rtoqlar. Agar kimni qanaqa savollari bo'lsa yoki bo'lmasa narxlarni bilmoqchi bo'lsalar 825 ming har seshanba juma kunlari 16:00 da yuradi o'rtoqlar. Aziz vatandoshlar, Toshkentdan Kazanga qo'yilgan reyslarimiz mana chiqib ketishmoqda. Xudo xohlasa bugun 10 minutlarda chiqib ketadi. Hamma odamlar kelib bo'lgan. Mana avtobusimizni ichi to'la. Davlat reyslari hech qanaqa bu Qozog'iston avtobusi emas. Ismim Jobirmani. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Toshkentdan Novosibirskga kalendar bo'yicha juft kunlari, ya'ni bugun 18 bo'ladigan bo'lsa mana bugun 18 ga bor, 20 ga bor,
22, 24 tashdan ketaveradi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Narxi shu kecha kunduzda 760 ming. Kim agar ketmoqchi bo'lsa, telefon qilinglar, guruhga boy bo'ladigan bo'lsa, arzon qilib beramiz o'rtoq. Novosibirskga qo'yilgan reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Mana bu ikkita avtobusimiz, bittasi Moskvaga ketadi, bittasi Krasnodarga ketadi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Значит, ketish vaqtimiz bizani seshanba juma kunlari yuramiz, kechki payt soat 6 da. Narxi shu kecha kunduzda 960 ming. Ismim Jobir, mana ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Ko'pchilik guruhpa bo'ladigan bo'lsa, guruhpani ishqilib yaxshiroq qilib tushirib beramiz o'rtoqlar. Davlat reyslari hech qanaqa, bu qazo avtobusi emas. Primoy, bez posredi telefon qilaveramiz. Aziz vatandoshlar, Toshkentdan Chelyabinskga ketadigan avtobuslarimiz yo'lga qo'yildi. Bunisi Moskvaga ketadi, xudo xolasa mana bu Chelyabinskga ketadigan avtobusimiz. Значит, har seshanba juma kunlari 18:00 da Abu Sahiy qarshi stankada yuradi. Kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Bu mana bu ikkita avtobusimiz zapaskaga turibdi. Bunisi xudo xolasa chiqib ketadi. Ularni hamma kelib yig'ilib o'tiribdi. Mana shuncha odam Abu Sahiy qarshi stankasida yuraveradi. Toshkentdan Yekaterinburgga ketadigan reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Ismim Jobir, mana ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Yetib borish vaqtimiz 2 kun. Ketish joyimiz Abu Sahiy qarshi stankasida yuradi. 18:00 da. Shu kecha kunduzdagi narximiz 760 ming so'm. Primoy bez posrediksiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Oldindan ayollarga joy qilib beramiz, orqaga erkaklar o'tiradi. Avtobusimizning ichki sharoitlari juda yaxshi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaveradi. Aziz vatandoshlar, Toshkentdan Sankt-Peterburgga ketadigan reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveradi. Odamlar asta-sekin kameralarni qo'yib, mana yo'lga ketishmoqda. Odamlar endi kelishni boshladi, mana chiqamiz. Avtobusimiz ichi odamlar asta-sekin qo'shib boshlashdi. Xudo xohlasa hozir yo'lga chiqib ketamiz. Avtobusimiz 51 o'rindan iborat. Zaryad qiladigan joylari bor. Значит, qisqasi bor. Vaqti bor, monitori bor. Zerikmay ketishaveradi mana. Mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkentdan mana Rossiyaga mana shu katta katta yaxshi avtobuslarimizda ketamiz. O'zbekiston avtobusi Abu Sahiy qarshi stankada yuramiz. Kimda kim agar ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana ketdi Toshkentdan Moskvaga. Toshkentni o'zini ham chappa qilib qo'ymadi Moskvaga. Mana Moskvaga ketyapti. Toshkent Rossiya, Rossiya Toshkent reyslarimiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon joy bron qilaveramiz. Mana aka xonimlar ketdilar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana ichi to'la odam. Bironta bo'sh joy yo'q. Avtobusimiz olmay. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Yetib borish vaqtlarini, ma'lumotlarini, narxlarini ekrandagi raqam orqali bilib olsak bo'ladi. Ikki aziz vatandoshlar, Toshkentdan Moskvaga, Moskvadan Toshkentga ketadigan reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana 952 nomli mana Toshkentga ketyapti. Primar reys Toshkentga, hech qanaqa muammolar yo'q. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaveramiz. Narxlarimiz shu kunduzda 5,500 rubl. Так, metro Novoyasino, metro Kotelnikidan ketadi. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Moskva Toshkent, Rossiya O'zbekiston. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva. Samarqand, boshqa viloyatlarga ham borishlaringiz mumkin. Abu Sahiygacha olib borib qo'ysa, o'sha yerda persatka bilan ketaverasiz. Tashqari mana yana 3 ta avtobusimiz turibdi. Odamlar mana shuncha odam Abu Sahiydan vertolyotlarga chiqib ketaveradi. Hozir navbatdagi reysimiz mana shu. Joy bron qilaveramiz. O'zbekiston Rossiya, Rossiya O'zbekiston reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. O'rtakasiz, pastredniksiz, primor reyslarimiz, davlat reyslari. Значит,
Toshkent-Moskva avtobus xizmatlari, qatnovlari, tak reyslari, davlat reyslari barcha-barchasi bizda mavjud. Mening ismim Jobir, mana shu avtobuslarda, значит, biz ham ishlaymiz. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, Premium reys orqali bemalol telefon qilib ketishlaringiz mumkin. Mana avtobusimiz turlar. Hech qanaqa bu joylar yo'q. Hozir ichki salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Odamlarimiz kelish boshlashdi. Biletlarni tekshirishyapti. Ketmoqchi bo'lsangiz, telefon qilasiz. Assalomu alaykum hammaga. Kim 2-chi, 3-chi marta ketish avtobusga? Oldin ketganlar bormi? Xo'p, yaxshimisizlar, sog'lasizmi? Avval qanday ketgansizlar? Yaxshimi? Kamchiliklari yo'qmi? Endi kamchilik deganga, именно mana bu shoferda kamchilikni so'raymiz. Avtobusdagi kamchiliklarni o'zimiz ham bilamiz. Qayerga qanaqa kamchiligi borligi, to'g'ri. 9-yil avtobus. Nima kamchiliklari bor? Yo'lga ketgan payt qanaqa lichniy gap-so'z bo'lmaganmi? Yo'q, sharoitlari yaxshimi? Hamyon bormi? Bunaqa ish nimasmi? Qimmat emasmi? Nima tavsiya qilasiz qolganlarga? Tavsiya qilasizmi ketishlarini shu avtobusiga? Bo'ldi, bundan yangi, bundan yaxshi avtobuslarni ketirib qo'yamiz. Reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, joy bron qilaveramiz. Bugun mana 3 ta avtobusimiz yo'lga chiqmoqda. Mana. Mana shu avtobuslarimiz yo'lga chiqadi. Endi ma'lumotlarni berib o'tsak, значит, bizda avtobuslarimiz xudo xohlasa Toshkentdan Moskvagacha 2,5 kunga yetib boradi. Toshkentdan Sankt-Peterburggacha 3 kunga, Krasnodarga ham 3 kun, Saratov, Volgogradga 2,5 kunga yetib boradi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Bemalol yetib olishlaringiz mumkin mana shunaqa oq avtobuslarda, o'zbek avtobuslarida. Rossiyaga qo'yildi, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Qaysi shaharga ketmoqchi bo'lsalar, telefon qilib joy bron qilaverasiz. Mana odamlarimiz kelishni boshlashdi. Ichki sharoitlar bilan qo'yamiz. Kim 2-chi marta ketgan bu avtobusda? Bormi ketganlar? 2-chi marta ketganlar bormi? 2-3 martadan beri ketadiganlar avtobusda. Bor. Kim ketgan? Siz ketganmisiz? Qanday, sharoitlari yaxshimi? Nima muammolari bor? Muammo yo'q. Muammo yo'q. Boshqalarga ham tavsiya qilasiz? 2 marta. Xo'p. Bironta o'zgartirish kirish shartmi avtobusda? Yo, hamma sharoitlari yaxshimi? Summasini gapiring. Kamyon bormi? Normal, qimmat emas, ha? Mayli, rahmat, yaxshi yetib olinglar. Sog' bo'ling. Bo'ldi, aytamiz, tez yuradi. Mana avtobuslarimiz. Toshkentdan Novosibirskga ketadigan reyslarimiz mana yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qiling. Joy bron qiling. Avtobusimiz to'la. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana keyindagi reysimiz. Mana bunisi ham ketadi xudo xohlasa. Mana navbatdagisi yo'lga chiqmoqda. Hozir mana chiqish arafasida. Mana shu avtobusimiz ketadi. Sal keyinroq ketadi, bir soatdan keyin nasib bo'lsa. Kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz.